Ko'p gapirma. Bilganlaringni qil. Senlar o'zi xalqning pulini yishib bilasanlar. O'rgildim. Voy toba, tinchlikmi dadasi kim bilan baqir chaqir qilyapsiz? Ko'rmaysanmi? Ha? Gazini, svetini o'chirib qo'yaman deb qo'rqityapti o'zicha. Ha, 3 oydan beri kommunal xizmatlariga pul berganimiz yo'q-ku. Baqir chaqir qilishatdi. Nima? To'miya. Yaqinda to'lagandim, shundaymi? Yana kel so'rayapti. Qo'ysangchi, yaqindamish. O'zi oshxonani tomondagi hisoblagichni uzib qo'ygansiz. Agar bilib qolsa, naq qamalasiz. Shuni bilasizmi o'zi? Ey. Sekrat gapir. Nimalar deyapsan? O'zi mana shu uydagi svetni g'azillatgan senlar bo'lasanlar. Shundaymi? Qachon qarma bittasi kirib olib 24 soat televizor ko'rib o'tiradi. Qachon qarmasa mana xonaga bittasi tiqib olib, kompyuter bormi? Magnitofon bormi? Player bormi? Svet bormi? Yoqib o'tiradi. Mana boshqalaringdagi xalladilnik bo'lsa, yil 365 kun to'xtamaydi. Hech biroqni to'xtaganini ko'rmagan ekanman-da. Endi shu muzlatkichni ham gapiring. Nima qiling? Tokdan uzib qo'yib, ichidagi narsalarni aynitib o'tiring bo'lmasa? Ey, Shahnoza, baraka top ko'r. Yosh bo'lamassan-ku. 6 soat yoqib qo'y. Gap bo'lishi mumkin emas. 6 soatga o'chirib qo'y. Baraka top ko'r. Olam guliston. Ey, qo'ysangchi. Ey, bari, boshim og'ritma. Bu senlarni-da meni umrim sochim oqarib, sochim to'kildi. Ey, o'rgildim. Voy, endi nima chiroqsiz o'tiramizmi dadasi? A pulni to'lab kelmaysizmi? Hali ovqat ham qilishim kerak. Ha, kerak bo'lsa o'tirasan, hech narsa qilmaydi. Ovqatga keladigan bo'lsak, kechagi ovqatingni ye. Endi nima deganingiz u? Ha, ovqat isitish uchun ham gaz, svet kerak-ku. Ey, xudoyim, bu erkini nima qilsa bo'lar ekan, ha? Oh, xudo. Dada. Ha qizim. Ha bu yo'talib kirsang bo'lmaydimi? Ha, sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Nima gap? Tinchlikmi? Maktabimizda bitiruv kechasiga pul yig'ishyapti. Seni maktabingda har kuni pul yig'ishadi. Bir kun qarasang remontga, bir kun qarasang kitobga. O'qituvchilar bayramiga, yana o'lgan tepkaniga yetmagandek, o'qituvchining tug'ilgan kuni yiliga 2 marta. Bu hali hammasimiz, dada. Bitiruv kechasiga yangi ko'ylak ham olmoqchiman. Bilasiz-u, insonning hayotida bir marta bo'ladi bu kun. Menga qara, qizim. Hali seni hayotingda bunaqa kunlar hali ko'p bo'ladi. Institutga kirasan. Oldingda hali katta-katta imtihonlar bor. Bunaqa mayda chuda oldi qosh narsalarga vaqtingni sarflama. Sen undan ko'ra keyingi rejalaring haqida o'yla. Dada. Axir hamma sinfdoshlarimiz pulni yig'ib berib bo'lgan. Bitta men qolganman. Men aytaman, pul yo'q deb. Nima, men senlarga pulni supurib topyapmanmi? Ha? Yo ariqda oqib kelyaptimi? Yo pul ishlab chiqaradigan zavodim bormi? Qachon qarmasa hamma kelasan, dada pul, dada pul. Pul, pul deb jonga tegdilaring. Har doim ham so'rayotganim yo'q dada. O'zi shunday ham sinfdoshlarim oldi izza bo'lyapman. Menga qara. Hech qanaqa
Bitiruv kechasiga qatnashmaysan. Gap tamom va salom. Bilasiz, bizani foydamiz ham, chiqayotgan oyligimiz ham, pulimiz ham, mana shu xuddiki qancha ko'p sotsang o'shandan-da. Aziz. Klientimiz ham ko'payardi, Salim aka. Odamlarga qo'yib bersang-chi, og'ziga kelganini gapiradi. Shundaymi? Masalig'ini ko'proq solibsan, arzonroq sotayapsan ekan deb rahmat demaydi hech kim. O'zi xaridorlar bevafo bo'ladi. Bugun senden olsa, ertaga Javohirdan bor bo'ladi. Shuni unutmagin. Bo'ldi, boshim qotirma. Aziz. Ha. Kasada pul bormi? Azgina bor. Olib chiq. Noqtir. Men qarar rezetkadan ol zaradkingni. Xo'p, xo'p, xo'p. Uyingda to'ldirib kelsang bo'lmaydimi? Mana oldim. O'zi mana shu to'kki deb bor pulimni sarflab yotibman. Mazalak. Yo'q ekan-ku. Ha, nima bo'lsa, odam yo'q. Oyligimni bersiz yaxshi bo'lardi. Aziz. Ukam. Senga hech qanaqa oylik yo'q. Nima? O'tgan oydagi qarzingni to'lab qo'y, keyin oylik talab qil. Tushunmadim. Qanaqa qarzim bor mani? Men o'zingdan jinnini yoqyapsan. O'tgan safar, o'tgan oy bor masalig'ida achitgan kim? Menmi yoki senmi? Sotishing kerak edi, nima g'alati gapiraman? Klientlar olmasa, yemasa va achiyotgan narsangizni qattaman sotaman. Mani bo'ynimda bo'lmaydi achigan narsa. Klient chaqiradigan senmi axir? Endi men baqir chaqirib klient chaqirib yurmayman, Salim aka. Ajoyib gap gapirasiz. Qo'shib tur. O'tgan oyning pulini bo'yningga qo'ymayotganing jon degan. Dadasi. Shu o'lgur Svetni pulni to'lab qo'ya qolsangiz-chi? Kuni bilan bir pela issiq choy ham ichganimiz yo'q. To'lamayman. Hech bo'lmasa gazni yoqib bering, bolalaringizga ovqat isitib bering. Ovqatni o'choqda ham qilsa bo'ladi. Yo'q. Siz yengilik o'rganib qolgansiz. Biz yoshligimizda o'choqdan ovqat yerdik. Tandirdan non olib yerdik. Ha, yuribmiz u. O'lib qolganimiz yo'q. U davr bilan bu davrni solishtirmay, axir qaysi zamonda yashayapsiz? Asabdi bizma xotin. Kommunal to'lovlardan qancha qarz bo'lganimizni bilasanmi? Agar uni hozir to'lasak, uyda hech vaqo qolmaydi. Men ertaga ularni sudga beraman. Buncha qarz bo'lishimiz mumkin emas. Ha, endi o'zingiz vaqtda to'lamaganingizdan keyin qarzga kiradi. Men sizga necha marta aytdim, vaqtda to'lab qo'ying deb. Odamlar yillab to'lamaydi. 2-3 oyni gapirasan. Bo'ldi.
Ne yutalyapsan? Yine muskaymak yegendir de polvon. Her günü şunu kedip pul verirsen bu arabayı bahçeye. Bu akamız ise oğayınlarla bağırıp muskaymak yediler ha? Şuna kadar muskaymak yedeyim mi? Muskaymak yemedim. Şey mi gelmiş? Ayı, ertege maktep gibi barışım gerek. Başım yürüşüm gerek. Bunu deden geyitken. Kaçan Svet bilen gazlı pulunu tolasala, oşan da yuvasam. Ne mene dedesi geyitsin? Her günü başını yürüşke bala var mı? Nene, gapimga kirmaganini bittasini ahvoli. Uf, bu uyda erkin nefes obomaydi. Uni qima, buni qima, xuddi begonani uyda yashayotganga o'xshayman. Bor, tur. Uyg'onxonangga. Ko'zmen ko'rinma, bor. Bo'lgan sabab bezbet bo'lib ketyapti. Sizni beradigan tarbiyangiz. Lattani ver. Ver, Salim aka kelyapti. Qani? Yana piyoda kelyapti-ku. Xoyna-xoy avtobusda kelgan bo'lsa kerak-a. Boylar bor-ku, shunaqa ziqna bo'ladi deb o'ylamagandim. Tingni tingga qo'shadi bor-ku. Shuncha pulni nima qilsa kerak-a? Boylar shunchadan boy-da. Tingni tingga qo'shib, hech kimga pul bermasdan pishqon yurib boy bo'ladi. Bunaqa boy bo'lgandan ko'ra. Kiyot, kiyot, jim, jim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Yaxshi. Azqani? Hal kelmadi. Har doim kech keladi o'zi. Ishga vaqtida kelmaydi-ku, yana mendan oylik so'rashga o'lasanmi? Ne qara? Kelib qolsa yonimga kirsin. Shundaymi? Keyin senlar valaqlashib o'tirmasdan ishingni qillaring, xo'pmi? O'rgildim. Oyjon, choydan iching. Rahmat, kelinchonim. O'zingiz yaxshi yuribsizmi? Bolalar yaxshimi? Salimjonim yaxshimi? Charchamay yuribsizlarmi? Allohga shukr, rahmat. Muborakxon yaxshimilar? Bolalari yaxshimi? Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Ha, aytgandek salom aytib borishdi. Salomat bo'lsinlar. A siz bilan birgalashib kelmabdilar-da. Qaynisingizni bilasiz-ku, qaysargina. Rahmatli otasiga o'xshaydi. Yur, birga boraylik, yonimda dalda bo'l. Ko'rib kelasan desam, yo'q, oyjon, o'zingiz borib kela qoling dedi. Haligi ozgina Salimdan xafa bo'lgan. To'r oyjon og'ir paytlarda yordam so'rab kelgandilar. Salim aka ham o'sha paytda yordam bera olmadilar. Balki shunga xafa bo'lgan bo'lsalar kerak. Mayli, qo'yavering. Kelishib olishar. Navaralarim yaxshimi? Jahongir. Yaxshilikka yaxshi-yu, Jahongir sal mazasi yo'q hojon. Nima bo'ldi unga? Assalomu alaykum, oyi. Assalomu alaykum, dadasi. Yaxshimisiz, tuzimisiz? Turmadim, uzr. Yo, yo, o'tiring, o'tiring. Ke, o'tir. Ha, bu dasturxonlarni tuzab, ha? Axir oyjon keldilar. Xudoga shukr, xudoga shukr. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Dasturxoning doim shunaqa to'kin sochin bo'lsin. Topganing doim yaxshilikka buyursin. Amin. Alloh akbar. Yaxshi keldingmi? Rahmat. Sog'liklaring yaxshimi? Yaxshi. Ishlaring charchamayapsanmi? Rahmat, oyi. Hammasi yaxshi. Kelganing yaxshi bo'ldi. Seni oldinga bir
İltimos bilen kelgandim bolam. Nimaga? Tinchlik mo'yi? Tinchlik, Xudoga shukr. Shu to'y boshlab qo'ydik. Mana jiyanlaring ham ketma-ket katta bo'lishyapti. Endi bismillah deb to'y boshlaymiz. Xudo xolasa yonimizda sizlar bo'lasizlar albatta. Muborak yolg'iz o'zi qiynalib qoldi. To'y qilish o'zi bo'lmaydi bolam. Meni ham topgan pensiyam to'yga ham yetmaydi, ularni sarposiga ham yetmaydi. Endi bilasan, to'y qilish o'zi bo'lmaydi. Juda ko'p pul kerak. Jon bolam. Shunga singlingni qo'llab-quvvatlamasang bo'lmaydi. Yordaming kerak. Oye, nimaga shu meni har doim ko'rsanglar, xuddi pulni ko'rgandek bo'lasizlar, ha? Kimga qaramasam, hammasi mendan pul so'raydi. Meni ham o'zimni to'lovlarim, xarajatlarim bor, oye. Bilaman. Mana kuni kecha maydoni kommunal to'lovlarga pul kerak bo'lib qoldi. Hech qayerdan topa olmadim. Siz yana menga butun boshli to'yni gapirasiz, oyi. Shunaqa deyishingni bilib ham Muborak hech qachon sendan pul so'ramagan. Oye, nima Muborakni qizi erstirib qo'yganmi? Dadasi. Nima? Sharoitiga qarab ish qilsa bo'lmaydimi? Tavba, tavba degin bolam. Seni ham yoningda qizing bor, katta bo'lyapti. Qiz bolani joyi kelganda uzatish kerak. Endi jiyaningga ham so'rab kelishdi. O'shanga uzataylik degdi. Oye, hozir sharoitim yo'q. Meni bilasiz, agar sharoitim bo'lganda nima bitta uyda singlimni qo'llab-quvvatlamaymanmi? Mayli. Sharoitingga qarab olam. O'zing qiynama. Bir gap bo'lar. Mayli, kelinjonim. Kech tushmasdan bora qolay. Nabaralarimga salom deb so'rab qo'yinglar. Sog' omon bo'linglar. Oyijon, bugunga qola qoling, oshga harakat qilyatdim. Rahmat. Oyi. Xudo xolasa boshqa payt bo'ldi. Kuzatmanglar. Kuzatmanglar. Jahongir, o'g'lim, hali ham yutalyapsan-u. Dadang aytganlaridek ko'p muzqaymoq yeb qo'ydingmi? A? Yo'q, oyi. Biz qaymoq yeganim yo'q. Qani? Oy. Bolam, issig'im baland-ku. O't bo'lib yonyapsan-u. Oyi. Oy, xudo. Hamma yerim og'riyapti. Oy, jonim. Dadasi? Dadasi? Ha, nima deysan? Jahongir izi ismasi baland. Keyin uytali ham menga yoqmayapti. Doktorga olib borish kerak dadasi. Vohima qilma. Qani, polvon. Bola chuvdi.
Muhayim aklısını. İstemez yokumaz bor. Ben kopumaz. Bora bugün neyin şamalıydı de. Senge ne işim atı etken ben? Tanazıge spirt sür. Orkazan paracetim ol işir var. Spirttam sürdüm. Doğruyam verdim. Otup gitme yaptı. Vahim akma. Yaş olup gitmedi. Ermenliğim kim ya? Ben teşliyim mi Megan? Ülkemi sen mazası yok. Doktor gekorsu eyleydisi, dedemi ne yaptılar? Keçesi bile yut alıp çıktı. Tez yardım çakırmadıyla mı? Dedem bile su, şunu yem gep topadılar. Tez yardım ne makı verirdi, bitti yine kol kıladı. Bunu yem yeri ettiler. Ben bu çakış geldi. Ben de vaziyette kalıp çıkışıydı. Boş kalıp, ben bu doktor dedi. Dedem yok, doktor gelirlerden ki biz ne yapıyorlardık? Sınarlı. Sen hafı boğur beni. Belki Ruslar'ın şamanla gönder. Ben ettiriysem, tüzelip getirir bu yerdeki. Atken eskisin. Azeke. Benimce dedem beni okutmaydılar. Neyi? Eğer kontrakta kirse okutmayız. Durmuşka bir varamız dediler oyunda. Beni sıra su okuyum geli yaptı. İstiması balandı gelin. Kanı kutar. Hazır. Menam şu niyeti yapman diye Oycan. İki günden beri Hüytal'ı toktamı yaptı. Huda halası bana yağ sürdük, yakşılıp yedirdik. Şimdi oranı bir terlese at deyip öp gidiyordu. Hiç narsa korma kendiyi böyle düşündüğü mü? Ana, ana, böyle deyip ana. Kani bir terlep. Xudo xolasa ko'rmagandek bo'lib ketasan. Endi bo'ladi, mayli, nima qilamiz? Ha, menimcha shu istimasi bor dori bering, kelin. Ha. Oyjon, dori ham qolmagandi. Ha, oxirini bergandi. Yaxshi. Sumkamda ozgina pul bor. Shuni olingda, tezda dorixonaga borib, o'sha doridan olib keling. Vay, axir Oycan. Boring dedim. Op keling. Kimdir keldi şekilli. Eşiğini açayım kanı. Çukur çukur nefes al. Mamda yap. Terleşin kere. Ana, Xudo xolasa. Sen kesel bugene göre. Ben kesel bulsam bulmaz mıydı bolam? Yaş canın kıynalıp gitti. Sağnoz. Jahongir yashab qoldimi? Ozgina ismas tushdi, lekin hali ham yutalyapti. Xonasidami? Ha, xonasida. Uxlayapti. Yaxshi. Keyin kirib o'zim xabar olarman. Birbirlerinizde iş olarak kaldıyla. Oğlum. Kızınca soğukçılar geldi. Ne mi? Kanaka soğukçılar? Soğukçıdaki soğukçı, oddi soğukçılar.
Kızı bor uyga sovchi keladi da bolam. Ha kızın ham 18 ga kirdi. Kimiga o'sha sovchilar? Haligi sizni qo'l ostingizda ishlaydigan aziz jon bor-u. O'shandan kepti. Ha. Kimdan? Aziz jondan. Aziz? Onasi biram bamani ayol. Yuzidan nur yog'ilib turibdi. Yaxshi oilaligi shundoq ko'rinib turibdi, bolam. Oye. Endi kelib-kelib o'zimni qo'limda ishlaydigan topar tutishni tayini yo'q. Bir masxaraboz bashkanaga beramanmi, oye? Nimaga unaqa deysan, bolam? Teng-tengi bilan deyishgan. Bu nima deganing, bolam? Ha, o'zingni qo'lingda ishlagani yaxshi-ku, bolam. Tanimagan odamga bergandan ko'ra tanigan odamga uzatsang yaxshi emasmi? Oye, men u bilan juda ham yaxshi bilaman. Keyin shahzodani turmushga chiqishiga hali erta. Ular bizning oilamizga to'g'ri kelmaydi. Ha, Shahnoz? Ha, ular hozir to'y qilamiz deyishmayapti. Shunchaki yoshlarni belgi qilib. Oye, bo'ldi qiling. Men bu haqda boshqa eshitishni xohlamayman. Qizing qayerda? Xonasida. Bolam, 2 yosh bir-birini yoqtiradi. Shuning uchun ularni shashtini qaytirmaylik, rayiga qaraylik. Nima dediniz oye? Yoqtiradi dedingizmi? Qara ko'r, namak, tirmizak, qizimni boshini nima aylantirib yuribsan? Nimaga? Men nima qildim, Salim aka? Men qizingizni sevaman. Chiroy og'zingni. Yapamaz. Sen hali tuzumni tuzluğumga tupuryapsan mı? Kör demek. Salim aka. Ben yomon ish qotganim yo'q-ku. Menga qirra. Qizimni tinch qo'y. Shundaymi? Tinch qo'y. Sendaqa orqadan kelib pichoq uradiganlar men teng emas. Bo'ldi. Ishdan bo'shading. Yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Musoz biror narsa qilib qo'yaman. Yo'qol. İşten boşaltı şart emas. O'zim ketaman. Nima? En nonkör. Sen nima qarab turibsan? Ha? İşle. Xo'p. İşingni qil. Xo'p bo'ladi. Jahongir. Bolajonim, tur. Tushlik qilamiz. Jahongir? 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 Ey xudo! Shahzoda! Shahzoda! Jahongir! Tur bolam, odam qo'rqitma! Shahzoda dedim! Voy! Keyin ko'zini ochmayapti, tez bo'l, tez yordam chaqir! Men senlarga necha marta aytganman, ish paytimda telefon qilmalaring deb. Nima? Qachon? Qayerda? Bolnitsada? Hozir boraman. Ey, menga qara, daftarni ol.
savollar tortamaydi. Nima bo'ldi? Jahongir qani? Kasalxonaga xushsiz holatda olib keldik. Doktorlar olib kirib ketdi. 2 soatdan beri xabar yo'q dedi. Nega xushdan ketadi? Kecha yaxshi degandingku. Kecha. Doktor. Labay. O'g'lim ahvol qanaqa? Siz bemor yaqinimsiz? Ha. Jahongir bizning o'g'limiz. Ahvol qalay? Ko'rsak bo'ladimi? O'zingizni qo'lga oling. Afsuski, kech olib kelgansizlar. Shamollash o'pkasi o'tib ketib qolgan. Hozir bola koma holatida. Nima? Afsus. Nima deganingiz? Qo'limizdan kelgan hamma ishni qilyapmiz. Ishonmayman. Bola Jahongir! Jahongir, qo'ymang. Qo'ymang, bola qo'ymang. Qo'ymang, to'xtang, emas. Kelin, o'tirib oling. Hozir bolaning yoniga qo'yolmayman hech kimni. Jahongir. Lekin hamma narsaga tayyor turinglar. O'ziga kelishi mumkin. Lekin bu ham 50ga 50. Qo'limizdan kelgan hamma ishni qilyapmiz. Bo'lsin, bo'lsin. Opa. Labay. Hazillashdingiz-a? Nega bolam komaga tushadi? Nega? Jin ursan, sabab nima? Ukam, endi bu bola sizlarning ayblaringiz. Agar bolani vaqtida olib kelganlaringizda bola bu darajada bo'lmasdi. Jahongir. Bolaga butunlay be'tibor bo'lgansizlar. Afsus. Sizlarga sabr tilayman. Bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin emas. Xursandmisiz endi? Shahnoza. Nimalar qilib qo'yganingizni ko'ryapsizmi? Ana endi o'sha pullaringizni quchoqlab yotib bering. O'sha pullaringiz meni Jahongirimdan afzal bo'ldi sizga. Sizdan so'rayapman, gapiring. Boshini yetdingiz Jahongirimmi? Shuncha yilga chidab yashadim. Mana shu farzandlarim uchun chidadim. Shuncha yil bemehr odam bo'lasizmi? O'sha ziqnaligingiz tufayli hattoki onangizni ham singlingiznikida yashattiryapsiz. Siz tufayli butun qarindoshlarimiz bilan aloqalarimiz uzilgan. Uyimizga-ku bironta qarindosh qo'ni qo'shni kirmaydi. Siz uchun faqat pul muhimmi? Gapiring! Pul muhimmi? O'zingni bos. Bo'ldi qal. Menga qarang. Agar Jahongirimga biron bir kor hol bo'lsa, sizni hech qachon kechirmayman. Eshityapsizmi? Hech qachon kechirmayman. Bir kun ham yashamayman. Ajrashaman siz bilan. Boring endi. O'sha pullaringizga ko'milib quchoqlab yoting. Boring. Qaysiz daqa otaga. Jahongir. Bolam. Thank you.
Nega unaqa bo'ldi? Ey Xudo. Bolam qaytarmayor. Qaytarmayor. U xali yosh. U xali yosh qaytarmayor. Qanday qilgan buloqlarim bo'lsa, hammasiga o'zim javob beray. O'g'lim bunday meni cho'qdimni oldi, oyi. Kasırga koyma. Jahongir yaxshimi? Yaxshisinchi. Nima bo'ldi o'zi? O'zini qo'lga ol. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qani o'tir. Onajon. Meni kechiring. Ahmoq o'g'lingizni kechiring, ona. Bolam, nimaga unaqa deysan? Onalar doim farzandlarini kechirishadi. Nima bo'ldi o'zi? Tinchlikmi? Ona. Men odam emasman. Men ablahman, ona. Qanday bu darajaga tushib qolganini o'zim ham tushunmayapman, ona. Bir chaqani ustidan dumaloq ochib yaqinlarimni unutib qo'yganman, ona. Bilaman. Sen o'zingni qo'lga ol. Xudo xohlasa, qilgan gunohlaringni astag'dil Xudodan so'ra. Ixlos bilan gunohlaringni kechirishni so'ra. Alloh kechirguvchi. Yaxshimisan bolam? Ustoz. Aziz. Men senga nisbatan o'shanda nohaqlik qildim. Ko'nglingni og'ritdim. Agar imkon bo'lsa meni kechir. Mayli. Salmaga bu yoqni vaqt ko'rsatar. Men sal ishlarim bor edi. Gaplashamiz. Mayli.
halva. Ama? Rostam? Hazır yetib boraman. Hazır, hazır ha, yetib boraman. Kutardın ökecan. Cihangir, oğlum. Dede. Pahlavanım. Allah'a şükür. Allah'a şükür özüne geldin, oğlum. Oğlum. Kut bin dedeyini geçir. Kut bana mı? Ona kademeyi. Ben sizin yakışı koramam. Meni keçirinler. Meni gözüm keç açıldı. Arzımaz boynunu deyip sizlerine, sizlerine hafa kılıp koydum. En düşündüm. Meni en kette boynum sizler. Meni keçirinler.